Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mening просмотр lar, подписчик lar, obunachilarim, mana sizlarga yana bir mototsikl topib qo'ydim. Soz, ajoyib. Zo'r, свет lari, tormozlari, sesini qarang, tiringlab turgan. Hamma yeri garantiyali. Zo'r, mana свет larni yonib o'chib turibdi. Tormozlari bariniki. Mana tormozlari. Mana kerak bo'lsa, mendan ko'p odam mototsikl so'raydi. Kelaverasizlar, mana endi buyog'indag'ini ko'ring. Buyog'indagi ham ajoyib, dehqonbob. O'zi usta odam ekan bu. Ava. 100% garantiyasi bilan balonlari, motorlari, kayfini bir xo'jalikni gurlatadigan mototsikl. Защитник lar ham bor. Ava, защитник ish qilib, buni dim o'zi kayfli ekan bu. Ana do'stlarim, kelaverasizlar. Endi mana bu yergisi, budan yurib turibdi. Dim ajoyib. Og'dan ham o'zimni. Ava. Hammasi yurib turibdi. Endi manzilga kelsa, xudo xohlasa, Olg'adan to'g'ri kelasiz, Olg'a yozuvdan kirib kelsangiz, maktabning manglayida adresda Olg'adan парник dan kirib kelsanglar, Olg'a mahallasina kirib, shu maktabning manglayidagi ne, lokatsiyasimiz. Ava. Mana mototsikllar. Mana shu otesimiz shu 45 yildan beri shu mototsikl bilan shug'ullanadi. Ava. Yonib turgan narsa. Ana bu mottimiz ham mana ajoyib. Ava. Ajoyib bu ting tinglab turibdi. Balonlarına kelsak, ajoyib balonlar ham. Bizni shu Miroviyning Xaltakning baloni emas. Ava. Mana ajoyib mototsikl. Esa kelaverasizlar, sizlarni kutib qolamiz, xudo xohlasa. Mana bu mototsiklimiz ham ajoyib, xudo yonib turibdi. Ava. Chiqilib hozir pastda telefon nomerlar qoldiramiz. Xudo xohlasa, sizlarga shu kerak bo'lsa aytaverasizlar. Qani endi o'chiring, hozir sizga bir ne berib. Mana manzilimiz Olg'a mahallasi, maktabning manglayidagi uy. Ana shular. Uch mototsikl turibdi ana. Kelishilgan narxda telefon nomerlarini qoldiramiz. Xudo xohlasa, o'zingiz telefonlashib kelaverasizlar.